Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, qadrli kanalimiz a'zolari. Barchalaringizga kun davomida yaxshi kayfiyat doim hamrohingiz bo'lsin deya aziz obunachilarimiz. Bugungi videoroligimizda avgust oyida Sankt-Peterburg shahridan o'zimizni vatanimizga yangi aviareyslarning bilet narxlarini sizlarga tanishtirib o'taman. Hozirgi kunda, ya'ni avgust oyini boshlarida hamda iyul oyini mana oxirlariga va avgust oyini oxirlariga biletlar narxi necha puldan bo'layapti? Shular haqida bugungi videoroligimizga sizlarga aytib o'tamiz aziz do'stlar. Qani unda boshladik videolavhamizda. Xo'p, hozirgi kunda hurmatli yurtdoshlar, aziz obunachilarimiz, do'stlarimiz Sankt-Peterburg shahridan mana Urganch shahriga yangi aviareyslar Northwings aviakompaniyasi tomonidan qo'yildi. Bu aviakompaniyaning bilet narxlari hozirgi kunda 16600 rubldan bo'lib, 7-chi, 14-chi, 21-chi hamda 28-chi va 29-chi iyul, ya'ni bu 29-chi iyul va qolgan chiptalarda esa hurmatli yurtdoshlar, avgust oyida mana shu chiptalariga yangi aviareyslar yo'lga qo'yildi. Biletlar narxini aytib o'tgandik, ya'ni 16600 rubldan tashkil etyapti, 23 kg bagaj hamda 5 kg shunday tarifi bilan Sankt-Peterburg Urganch yo'nalishi bo'yicha hurmatli yurtdoshlar. Ikkinchi endi aytib o'tadigan aviareyslar, ya'ni bilet narxlari esa Sankt-Peterburg shahridan Samarqand shahriga bo'ladi aziz do'stlar. Bunda ham hozirgi kunda 1-chi, 8-chi, 15-chi hamda 22-chi va 29-chi avgust sanalarida yangi Northwings aviakompaniyasi tomonidan mana yangi reyslar yo'lga qo'yildi. Bunda ham biletlar narxi 16600 rubldan tashkil etyapti. Bilet narxlari, ya'ni bu bagaj tarifi 23 kg bagaj hamda 5 kg shunday tariflari bilan birga. Hamda hurmatli yurtdoshlar, poytaxtimiz sanalmish mana Toshkent shahriga, Sankt-Peterburg shahridan yana Toshkent shahriga qo'yilgan promoreyslarni ham hozir bilet narxlarini va chiptalar bilan tanishtirib o'taman. 4-chi, 11-chi, 18-chi hamda 1-chi, ya'ni sentyabr hamda mana shu 4-chi, 11-chi, 18-chi avgust chiptalarida bunda ham biletlar narxi 16600 rubldan tashkil etyapti. 23 kg bagaj hamda 5 kg shunday tarifi bilan birga. Ya'ni hozir bugungi mana shu videoroligimizga sizlarga tanishtirib o'tgan aviareyslar bilan bilet narxlari bu faqatgina Northwings aviakompaniyasi tomonidan qo'yilgan promoreyslarni bilet narxlari, hurmatli yurtdoshlar. Va yana sizlarga yana bir dolzarb mavzuni, ya'ni yangilikni aytib o'tadigan bo'lsam, aziz obunachilarimiz, hozirgi kunda xabaringiz bor, yangi aviareyslar qo'yilgan va ularni tariflari tubdan farq qiladi hozirgi mana shu O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasini hamda mana shu Aeroflot va qolaversa boshqa aviakompaniyalardan, ya'ni nisbatan. Hozirgi kunda mana shu yangi reyslarni, hurmatli yurtdoshlar, biletlarida, ya'ni uchish, ya'ni reyslarida tariflari, ya'ni dopolnительный bagaj necha puldan bo'layapti, shular haqida yana qisqacha ma'lumot berib o'taman. Agar siz hurmatli yurtdoshlar mana shu reyslarga bilet xarid qilib olsalaringiz, dopolnительный bagajga e'tiborli bo'lingizlar. Hozir mana shu reyslarda dopolnительный bagajlarning narxlari 7000-8000 rubldan bo'layapti. 1 kilo yuk uchun ham, 23 kilo yuk uchun ham bir xil summa, ya'ni 8000-7000 rubldan to'laysiz. Mana shu jarayonga e'tiborli bo'lingizlar, hurmatli yurtdoshlar. Ya'ni lishni menga qolsa, men misol uchun, agar endi men o'zim fikrimni aytadigan bo'lsam, 23 kilo yuk uchun 7000 yoki 8000 rubl to'lamagan bo'lardim. Ya'ni o'sha yukni misol uchun avtomashinalardan, avtomobillardan berib, yuk mashinalardan berib yuborgan bo'lardim, hurmatli yurtdoshlar. Sizlarga ham mana shu variantlarni taklif qilib aytgan bo'lardim. Aziz obunachilarimiz, bugungi yetkazmoqchi bo'lgan sizlarga xabar va xabarlarimiz shundan iborat edi. Nasib qolsa, kelgusi videoroligimizga ham yangi aviareyslarni, yangi bilet narxlari bilan sizlarga tanishtirib o'taman. Ne to'g'ri, aynan Sankt-Peterburg shahridan keyingi videoroligimizga nasib inshaalloh xudo xohlasa Moskva shahridan va qolaversa Rossiyaning boshqa hududlaridan o'zimizni vatanimizga qo'yilgan promoreyslarni, bilet narxlarini tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Bizga bog'lanishlaringiz uchun aziz obunachilarimiz, ushbu videoroligimizni opisaniya hamda kommentariya qismida telefon raqamlarini yozib qoldiraman va yaxshi niyatda Telegramda ham guruh, ya'ni kanal yaratganmiz. Bemalol shu kanalimizga ham o'tib obuna bo'lib qo'ysalaringiz, aziz do'stlar, o'zlaringizni qiziqtirgan jamiki barcha savollaringizga, ya'ni qisqa fursat ichida javob olishlaringiz mumkin. Ya'ni bu sizlarga yengillik sifatida Telegramda ham o'zimizning guruhimizni tashkil etdik. Yana bir bor barchalaringizga kun davomida yaxshi kayfiyat doim hamrohingiz bo'lsin deya aziz do'stlar, musofir yurtda yurgan bo'lsalaringiz, o'zlaringizni ehtiyot qilingizlar. Videoroligimizda yana shu bugungacha qo'yib bo'layotgan videoroligimiz sizlarga qanaqadir bir zarracha bo'lsa ham foydasi tegayotgan bo'lsa, biz bundan bog'lanibda xursand bo'lamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'yishni unutmang va bir donadan shu videoroliklarimizga like bosib qo'ying. Siz sababli boshqa yurtdoshlarimizga ham, aka-uka opalarimizga ham
ushbu videolarimiz yetib borsin deymiz. Barchalaringizga rahmat, xayrli do'stlar, sog' salomat bo'lingizlar.